endilikda id kartaga ega haydovchilardan haydovchilik guvohnomasi ko'rsatish talab etilmaydi bu joriy yilning o'n beshinchi oktabr kuni qabul qilingan hukumatning tegishli qarorida belgilangan unga ko'ra ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi martdan boshlab id kartaga ega haydovchilardan haydovchilik guvohnomasi talab qilgan yo'l patrul xizmati inspektoriga ushbu kartani ko'rsatish kifoya qiladi qarorga ko'ra identifikatsiya id kartasiga ega bo'lgan haydovchilar yo'l patrul xizmati inspektoriga taqdim etilishi kerak bo'lgan hujjatlar yonida bo'lmagan vaqtda inspektorga id kartasini taqdim etib uning maxsus planshet orqali tekshiriladi ushbu id karta ko'rsatilganda transport haydovchisidan qo'shimcha bir qator hujjatlar talab etilmaydi bunda transport vositasi haydovchisidan yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi transport vositasini ro'yxatdan o'tkazganlik to'g'risidagi transport vositasiga egalik qilish egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlar transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi talab etilmaydi shuningdek ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi fevraligacha sug'urta shartnomalari to'g'risidagi ma'lumotlar yagona axborot tizimiga to'liq kiritiladi